Assalomu alaykum barchaga. Yaxshi ishonchli mashina oqtari yurganlarga Radnoy 2015-yil meni o'zimi Radnoy akam 3ta o'g'il bo'lsa, o'rtancha akam mini yurgan mashinani sotmoqchilar. Do xolasa kimdir aga qiziqqan bo'lsa 2015-yil hamma yo'g'i Radnoy kraska joylari bor. Kraska ham qanaqaligi, shilingan joylari bor. Mana mana bitta bitta shilingani inovatga olib qo'yasizlar, buni tegizib, netib alaqa shpakilovga bir narsalar septirmaganmiz. Radnoy turibdi. Endi qaranglar, u tarafida mana metida bor. Mana manetida bor. Ko'rgan bo'lsalaring mana shunday holati. Bozorga mozor tayinlanmagan mana. O'sha shilinib netganlik, mayda chuda ishlari bor. Ko'rganlaringdek holatlari, lekin o'ta go'zal, o'zi mashina tiniq, strashni udari yo'q. Keyin mana manetda turibdi, ya bilinayotgan bo'lsa mana mana manetda turibdi. Ko'ryapsizlarmi? Mana shu joyi ham ko'rinib turibdi. Endi yili 2015, holat o'ta tiniq, mana ko'rib turibsizlar o'zlaring. Keyin yurganini ham bitta baribir ichini ko'rsatib o'tamiz. Mana rullari. Keyin mana hozir kalitni ochib ko'rsatib qo'yamiz. Kalit yurgizib yuborarmishman. 217400. 218000 ag'ib-ag'i mayli. Endi oldi kapotni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Udar umuman yo'q. Libo joyda tekshirib olaverasizlar. Mashina shanchli mashina, muammosi yo'q, gazi bor. Orqa kapotlarni ko'rsatamiz. Birinchi navbat mana chokilarni ko'ringlar. Chokilari yaxshi. Mana. Keyin ichki qovurg'alari, ichki qovurg'alari butun turibdi. Mana. Ana, ko'ryapsizlarmi? Realni bo'lsin. Mana bu tarafi ham ichki qovurg'alari butun turibdi, chokilari. Keyin mana mana kraska mulaska mana metini qaraysizlar. Ham yo'g'i, choki zo'r turibdi mana. O'zini plombasi. Yaxshi ahamiyat berasiz. Chashkalari ham o'ziniki, o'zini holatda turibdi chashkasi. Bu tarafi ham chashkasi o'zini holatda turibdi. Endi 100% bu mashinaga o'zim garantiya beraman, sababi strashni udari yo'q, lekin mana shunaqa chilingali nima tegan joylari bor. Atbatlari, shilingan demoqchi edim. Metani bor, metani ko'rdilaring. Mana 100 tali bo'ladimi? Bu jentraniki esimdan ham chiqib qoldi. Mana ichkanini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana akalar, orqasi butun. Ana o'ziniki. Xullas, Radnoy tiniq mashina. Balonlariga kelsak, balonlari ham yaxshi GoForm balon. Mana tishlarini ham o'zlaring ko'rib qo'yinglar. Tiniq. Yaqinda qo'yuvdi. Endi qancha qo'ydi? Qaysi oyda qo'yganlar esimda yo'q. Yaqinda qo'yuvdilar. Endi bu mashinani hozir yopib, sizlarga to'liqroq yana bitta ko'rsatib qo'yaman. 1 sekund. Mana. Mashinaning holati zo'r. Faqat bitta iltimos akalar. Kreditga berilmaydi. Bo'lat to'lishga berilmaydi. Naqdga o'zimizniki, dehqonmiz, hali aytiladi dehqonchiki deyiladi, olib sotar emas. Yangi yilga kimdir podarka qilmoqchi bo'lsa uydagilarga mana tiniq mashina, bo'yalim, neti bir narsalar qilinmagan, mana shilingan joylarni yana bitta ko'rsataman. Bitta ko'rganlaringiz bukilib turibdi xolos, tegilmagan. Mana mana joyi ham hattoki tegilmagan, ikkita. Keyin bu tarafida turibdi. Mana maneti, bu bitta nuqtacha. Keyin maneti asosiy bitta eshida 3ta. Keyin mana manetida sal 4 dedi. Maneti bukiloq mana. Xullas hamma yo'q o'zini holatda turibdi. Hali nima desa bo'ladi? Shunday turaversin, odamlarga realni bo'lsin deb shu holatda sotmoqchimiz. To'g'risi o'zim Radni akam narxiga kelsak 9900 baho aytilyapti. Endi bular mana shunaqa sostayana deylar. Bozorda endi to'g'ri bizniki bitta ikkita joy buklanganlar bor. 10.5 mingdan 9.5 minggacha turibdi. Holatiga qarab, bukilgan, netgan joylariga qarab. Mash holati 9900 ga vashi arzon. Keyin haligi teppa-teng tushib bermaymiz. Shuni ham aytib o'taylik. Kredit yo'q. Aytganimizdek, bo'lar to'lashga uzvoraman, u bu narsalar yo'q. Realni oladigan hollar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Haqiqiy dehqondan mashina olasizlar. Holati o'ta go'zal. Salonlarni yana bitta ko'rsatib qo'yaveraman. Mana salonlari hamma yo'g'i zo'r.
Osha rullari ham yo'q qoladi. Mana bu tarafi ham. Mana ya'ni ichki salonlari. Nariga eshigini ham ochib qo'yaveringlar. Eshigini ham ochib ko'rsataveringlar. Realni bo'lsin. Bu taraf qulup ekan. Hozir ochib yuboraman hozir. Mana choklarni ko'rib qo'yinglar. Hamma yo'q tiniq. Hamma yo'q tiniq holatda turibdi. Akalar? Ha. Holati yaxshi, xudo xolasa muammosi yo'q. Kimdir aga qiziqsa bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Pastda turadi raqam, shuni yozuvda turadi. O'sha raqamga bemalol murojaat qilaverasizlar. Dokumentida muammo yo'q, sirasi o'tadi. Dokumentda o'zingiz nomingiz sirasi o'tkazib beriladi. Yoqqan bo'lsa albatta like tugmachasini bosib, do'stlarga podlistsa qilinglar. Ha, keyin kilometri qaytarilmagan akalar. Shuni aytib o'tdinglar, kilometri o'zini radnoy holatida turibdi. Qaytarilmagan. Mashina vashi udar. Kimdir qiziqsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Do'stlaringizga podlistsa qilinglar. Kimdir olmoqchi bo'lib oqtarib yurgan bo'lsa, mana, ya'ni sotiladigan mashina.